Muhterem azizler, Allah Ta'ala'nın fazlu merhametine şükranı kılmağımız, asuda ve asayişte kunlarımızını, hamdu şükrini hem tilde, hem dilde aytib barmağımız, barchamizni vazifemiz. Hamangizga malum ki, keçe kunduz, ülkemizde qanaqa şamol esdi, qanaqa qum bo'ronlari bo'ldi, qanday iqlim sharoiti o'zgarib ketdi. Bugungi osoyishta kun inshaalloh shukronamizning bir ko'rinishi bo'lmog'i darkor. Azizlar, Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib va ma asobakum min musibatin fabima kasabat aydikum va ya'fu an kasir deb marhamat qiladi. Boshlaringizga nimaiki yetsa, qilmishlaringizning oqibatidir. Ko'p qilmishlaringizni yana Alloh kechiradi deb marhamat qiladi. Boshimizga nima yetsa, xoh jismi jonimizda, xoh iymonimizda, xoh atrofda o'zgarishlar yetsa, bu albatta qilmishimiz, banil basharni qilmishining oqibati. Alloh taolo bandalarga rahm qilib, ularni yana kechirib yuboradi. Kechagi chang tuzonlarni mutaxassislar aytadilar kim, atrof muhitning buzilishligi, ifloslanishligi, ob-havo iqlimining keskin isishligi, atrof muhitdagi yashil ko'kalamzor joylarning kamayishi deydilar. Daraxtlarning kamayishi, cho'llardagi saksovullarning qirilib ketishligi deb aytadilar. Demak, bizlar nima qilmoqimiz darkor? Bunga munosib javob berib, har birimiz imkon qadar yashil mavjudotga rahim bilan muroatda, munosabatda bo'lmoqimiz darkor. Payg'ambar alayhi salatu vassalom aytadilar: kimiki bir daraxt eksa, daraxt o'tqazsa, o'sha daraxtdan odammi, jonzotmi foydalanadi, albatta uning savobi borib turadi deb Hazrati Payg'ambar alayhi salom aytadilar. Demak, bizlar daraxt o'tqazamizmi, bir giyoh ekamizmi, undan keladigan savob bizlarga yetadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda yusabbihu lillahi ma fis samawati va ma fil ard. Zamin u zamondagi barcha narsalar Allohga tasbih aytadi. Alloh taoloning ulug'vorligini namunasi deb Alloh marhamat qiladi. Sabbaha lillahi ma fis samawati va ma fil ard. Alloh taologa zamin u zamondagi barcha narsalar tasbih aytdi deb Alloh marhamat qiladi. Demak, har bir narsa tasbih aytadi. Har bir narsa subhanalloh deydi. Har bir narsa alhamdulillah deydi. Har bir narsa Allohu akbar deydi. Har bir narsa Alloh taoloni zikr qilib turadi. Demak, biz ekkan ekin, biz ekkan daraxt tasbih aytadi. Ajru azim, ajru savob bizga yetib turadi. O'z navbatida o'zimizga yaxshilik qilgan bo'lamiz, o'zimizni inshaalloh tabiatni asragan bo'lamiz, o'zimizni Alloh taoloni ne'matlariga munosib o'zimizni mavqeyimizni bildirgan bo'lamiz. Ibn Kasir rahimahulloh aytadilar kim, agar odamiy zotga Alloh taolo yer yuzining muhabbatini bermaganda edi, zamin xarob bo'lardi deb aytadilar. Demak, odamiy zotga mana shu muhabbat bormi? Mana shu muhabbatga banda to'g'ri yondashmog'i darkor. Azizlar, lekin albatta har bir narsa chegarasida bo'lmog'i, miqdoru me'yorida bo'lmog'i darkor. Ba'zida mevali daraxtlarni kesamiz, ba'zida manzarali daraxt ekamiz deb mevali daraxtlarga zarar yetkazamiz. Yo'q, har bir qiladigan ishimiz purfoida bo'lmog'i darkor. Ham meva bersin, ham manzarali bo'lsin. O'tgan ajdodlarimizni qaraylik. Har birlarini, har bir xonadonda tut daraxti bor edi. Ham mevali daraxt, ham manzarali daraxt. Har bir xonadonda o'riklar bo'lardi. Har bir narsani shukronasi bor. Manzarali daraxtlarni ko'paytiramiz deb ular mevali daraxtlarni hisobiga bo'lmasligi darkor. Mana shuni inshaalloh e'tiborga olmog'imiz lozim. O'z navbatida daraxt ekiladigan joy, ekin ekiladigan joy bor. Ba'zilar yo'llarni yoqasiga daraxt ekib, qolganlarga xalaqit beradilar. Qolganlarni, o'tuvchilarni, piyodalarni, mashinalarni yo'llarga xalaqit beradilar. Bu ham jinoyat hisoblanadi. Vaholanki, mana shu narsalardan yiroq bo'lmog'imiz darkor.
Alhamdulillah. Jamiyatimizni, jamoatimizni sa'yu kuyishlari bilan mana shu masjidimiz atrofida hozir 1000dan ortiq mevali daraxtlar bor. 1000 tubdan ortiq mevali daraxt meva beryapti. O'rik deysizmi, shaftoli deysizmi, qaroli deysizmi, boshqa daraxtlar deysizmi? Bu albatta 5 yil ichida bo'ldi sizlarning xizmatlaringiz bilan. Inshaalloh har birimiz mana shundoq yondashsak Alloh taolo fazl va marhamati bilan hammamizni bahraman qiladi. Parvardigor hammamizni panohida asrasin. Barchamizga aqli rashod, zihni zukko, iloho Alloh taolo barchamizni panohi ismatida asrasin.